Assalomu alaykum. Mastona klinikasini kuzatuvchilari hamda obunachilari. Bugun sizlar bilan 100% tabiiy bo'lgan eng kuchli immunitet uchun maxsus qorishmani sizlarga ko'rsatib beraman. Aptekalarimizdagi immunitet ko'taruvchi, qon ko'paytiruvchi, quvvat beruvchi preparatlarni 100% o'rnini bosadigan maxsus qorishmani birgalikda tayyorlaymiz. Qani ketdik. Olxo'ri, quritilgan olxo'ri, чернослив. Har bitta mahsulotimizni bir xil porsiya olamiz. Hozir bu yerda hammasi 200 gramm, 200 grammdan. Agar ko'pchilik oila a'zolariga qilmoqchi bo'lsanglar, buni porsiyasini teng baravarda ko'tarib ketaverasizlar. Albatta qora magiz, albatta qora magiz. Endi har bir mahsulotda o'zinglar xususiyatini bilasizlar. Yana ham bafurja postda yozib qoldiramiz, post tagida qora magiz.